Shunaqa unitaz ko'rganmisizlar, akalar? Полный запор bittada olib kirib ketadigan unitaz mana shu unitaz bo'ladi, akalar. Eng plyus tarafi, ichi judayam chuqur, ko'rayotgan bo'lsanglar. XL Comfort unitazimizni yana qulaylik tarafi, бачок ni ichi loyqa bo'lib yotmaydi. Katta mana teshikni hisobiga бачок dagi loyqalar hammasi tushib ketdi. Ikki yoqlama полный tornado, hech narsa qolmaydi. Radius nima deyapti? 60 gradusli radius ekan. Shunaqa aylanib ishlab qo'yilgan. Akalar, buni alohida dizaynlariga, ko'rinishlariga ahamiyat beramiz. Крышка lari съемный, крышка ni ham чашка lari ham полный нержавейка чашка dan qilingan. Эконом класс, biznes klassi bor. Emanni ko'ryapsizlar, oyna bo'lib yotibdi. Unitaz olayotganda har doim emaliga qaranglar. Akalar, buni plyus tarafi yana ko'ryapsizlar, mana поплавок tushib ketadigan joyi, левый, правый qilsa bo'ladi. Qotiradigan крепёж larigacha нержавейка dan qilingan. Eng yuqori sifatli mexanizm qo'yilgan, baland, объем litri ham katta, shlang ulanadigan joyi, mana bunaqa латунный filtrlari bor. Bu unitazimizni orqasi kesilgan, глубокий usta akalarimiz ishlashiga judayam qulay unitaz.